Qayerdasiz? Charos, man Seul Mundagi filialda вообще odam ko'p ekan, joy topolmay hozir boshqa filialga keldim. O'zing qayerdasan? Beruniy metrodan chiqdim hozir. Endi qayerga boraman man? Va как раз qara, Beruniy metrodan shundoq o'ngga burilganing 400 metr, 300 metrmi yursang, shundoq Huvaydor restorani chiqadi. O'shani ro'parasida joylashgan ikkinchi etajda chokolukma bor. Beruniy metrodan chiqdim. Chap tarafimda Alpomish, o'ng tarafga qarab yuravering, a? Bo'ldi, ketyapman. Manga qara, nimaga arazlayverasan, ha? Bo'ldi, qil, hozir san yoqtiradigan chokolukmadan zakaz berib qo'yganman, yeymiz mazza qilib. Aldayapsiz. Qani? Ana. Hammasi mangami? Rahmat. Siz mani chokolukmaga olib keldingiz. Endi siz bilan hech qachon urushmaymiz. Ko'ramiz urushmasligimizni. Zo'ra? Man sevadigan, man yoqtirgan chokolukma-ku bu. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadım. Mazasi zo'ra. Manga mana buni ham ta'mi yoqdi. Luqmani. Mana buni ham ichib ko'rgin, вообще zo'r. Qani? Мороженое ekan, a? Mana shu videoni urushqoq tanishinglarga jo'natib qo'yinglar. Like ham bosib esdan chiqmasin.